Aka, ertaga Ertaga shimimni ham, ko'ylagimni ham berib turolmayman. O'zim ishga kiyib ketishim kerak. Ya shimingiz, ko'ylagingiz kerak emas. Mashinangizni berib tura olmaysizmi? Bo'ldi, tushundim. Oyi, anoningiz yana ko'ylagim bilan shimimni kiyib ketibdi. Ha, aka ukalar bir birini kiyimini kiyib katta bo'ladi-da. Ha! Voy, moshinam qani? Bu yurak seni izlar hamon. Voy, o'zingizni mashinangizmi? Ha, o'zimni mashinam MG ZS. Bu mashinachi benzinda ham, propanda ham yuradi. 360 kameralari bor, start stoplari bor. Motorichi GMniki. Voy, kimdir sizni chaqiryapti. To'xtat mashinani, nima qilyapsan? Oynani tushir! Mani muxlislarim bular.